Xudo xohlasa, shu mollarni o'lchaymiz hozir. Bir oydan ziyod, bir 40 kunday bo'ldi olganga, 260 kilo edi bu. 40 kun burun olganda 260 edi, hozir ko'ramiz endi o'zgaribdi. 15 million qo'ydik. 291 kilo. Yomon emas. Kundan 1 kilodan ziyoddan qo'shgan mol. Kelgan vaqt chalay birdan, lekin bu. Zo'r deganda законный bo'lay. Tushirib bo'ldi. 13 sentyabr kuni kelgan bu mol. 15 million 400 ga olinadi. Nukus rayonidan. Olganda o'lchanmadi, lekin hozir ko'ramiz, xudo xohlasa. Tart tart mahkam shu. Mingizdik. Necha kilo? To'xtatib shukillab ses chiqib to'xtaydi o'zi hozir. Yomon emas, 295 kilo. 295 kilo. 13 sentyabrda olingan 15 million 400 ga.